Assalamu alaikum. Bu ichki tanlov bizda suhbat jarayonida ishtirok etyapsiz. Ichki tanlov qilindi. Vazirlikning innovatsion ishlanmalarni tijoratlashtirish va texnologiyani ta'sir qilish boshqarmasiga yetakchi mutaxassisga e'lon qilindi. Так, siz ham vazirlikda 21 yil 2 avgustdan beri ish faoliyati olib borasiz. Standart boshqarmasida yetakchi mutaxassis bo'lib ishlaysiz. Shu başı davrda uje ancha ishlab qo'yibsiz, 1 yil bo'lib 10 oy ishlabsiz vazirlikda. Shu jarayonda nima ishlar qildingiz? Nima hissa qo'shdingiz? Bir qanaqadir takliflar qanaqadir yengib bergan bo'lsangiz, balki o'zingiz taklifingizni berib berganlaringiz bo'lsin. To'g'ri. 2021 yil 2 avgustda ishga qabul qilingan bo'lsam, shu davr mobaynida asosan biz startup loyihalar bilan ishladik, ya'ni startup loyihalar tanlovini e'lon qilish va uni o'sha 1-3-yillik qaror asosida 4 bosqichda loyihalarni yurishini nazorat qilish bilan shug'ullanganmiz. Bu davr ichida biz aynan 6198 qaror asosida innovatsion hududlar bor. Shu innovatsion hududlar doirasida biz 25 ta startup loyihalarni moliyalashtirdik va undan tashqari AQSh, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarini USAID tashkiloti bilan hamkorlikda agrobiznes sohasi tanlovlar e'lon qildik va undan tashqari yaqinda davlat shu u kabi tanlovlarni e'lon qilib shu faoliyatlarni shug'ullanamiz. Keling, nima taklifingiz bor? Shuni o'zani sistemani nima kamchiliklar bor? Siz taklifingizni osonlashtirish yoki qo'llashtirish. Anaqada bo'lib turadi. Yaxshi. Na, keyingi bugungi kunda ana bu sferada ishlaysiz, umuman nima taklif berasiz? Aynan o'z faoliyatimdan kelib chiqib gapiradigan bo'lsak, ko'p loyihalar, loyiha rahbarlari tomonidan loyihalarning qaysi bosqichdagi yoki uni tanlovdan o'tganligi yoki qanaqa bosqichga kirganligi to'g'risida ma'lumot olish juda ham qiyin. Buni ochiq aytish kerak. Uni yaxshilash uchun o'ylaymanki raqamlashtirish bo'yicha platforma buni taklif sifatida ham kiritganmiz. Bu hozirgi kunda aynan jarayondagi narsa. Hop, umuman faoliyat osonlashtirish, raqamlashtirishdan raqamlashtirish, faoliyat deyilgan umuman sistema granti yo hamma joyda zo'rmi? Sizning fikringiz? Ana fikrim bo'yicha o'ylaymanki hammasi startaplar bo'yicha hozirgi kunda joyida. O'zim sohamdan kelib chiqadigan bo'lsam, tezlashtirish va jarayonni yana ham shaffofligini ko'rsatib berish uchun mana bunaqa deyapman. Mana sizlarda hozir topshiriladi, bizda vashe hammani topshiradi, texnik ekspertiza. Qaysi bitta startap 4 oy 5 oy ketib qolibdi, 6 oy ketib qolibdi. U topshirgan paytidagi narx bitta boshqa, hozirgi narx bitta boshqa. Oddiy misol, hozir shakarni hisobini olaylik. Agar shakar natsiyasi rezolyutsiya bo'lsa, topshirganda 9.5 mingdi, hozir 18 ming. Уже дважды bir-biriga to'g'ri keldi yoki muka boshqa hamma narsani aytamanda, hozir o'shanchun shu texnik, finansiy, keyin asosan sizlarga juda katta muammo intesdi. Nima qanaqa shuni osonlashtirsak bo'ladi? Endi bu o'ylaymanki, birinchi o'rinda moliyaviy ekspertizada loyihalar juda ham ko'p ishlab qolinadi. Moliyaviy ekspertizada kadrlarni shtatlarni mustahkamligi jihatidan bo'lgan bo'lsak, keyin ilmiy texnik kengashlarda asosiy muammo jamoatchilik kengashi deyilgan, lekin bunga bir определённый summa chegaralanmagan, belgilanmagan, ko'radigan loyihalarga nisbatan pul berish qo'pqoqroq bo'lib aytganda ish haqqi manfaatdor bo'lish kerak. Ha, ish haqqi berilmagan. Ko'rgan. O'ylab ko'ring, o'zingizdan so'rasam har shanba kuni
buradan buraya kunizde 2 saat 5 saat bir burge işle veriş bu. Şimdi takavat olmaz. Sen sağlıcakla. Yok. Rahmat. Ha, kazana kadar burada Cizak bile öpeyim Lönya. Cizak bile var mı? Cizak yakın dolu. Aşağıda mı? Ulanmadım. Hadi çakı var mı? Bir Mıraz'ın mı? Ümit mi? Abbas mı? Hala sizin getirir. Sağ olun. Innovatsion ishlamalarni tijoratlashtirish va texnologiyalarni transfer qilish boshqarmasi yetakchi mutaxassis lavozimini topshirgansiz. O'zingiz vazirlikda 5 oktyabr 2021 yildan beri ish faoliyati olib boryapsiz. Yetakchi mutaxassis lavozimida, lekin boshqa boshqarmada, masalan, klasterlar Nevasa Ravajanmış Başkanması'da. Başı Ceraya'nda, o 6 ayda hoşken işleriz. Nemi işle amelge hoşurduyuz, uzizli, teşebbüs sistemi buldu. Anak bir taklifi şu Ceraya'nda sizde var mı? Artık şu taklifden beri gelmesiniz, yapıp olsayız. Taklifi bile çok verilgen. Her bir kısımdan da hazır esnaf oturamıyoruz. Çünkü karoluk kirabuzla keladı, teşebbüsle bile keladı. Kegin iş faaliyeti de bacarılgen işlerden en katta korunduğun işlerden de bu olayım. Bu aktiyarın ötken yıl noyabr ayında otuzulgen halkara konferansiya bo'lib o'tdi. Boshqarma tomonidan BFOS'da şunu iştirak etkenmizde, şunu tashkil etish masalasi bo'yicha innovatsiya doirasida eng kattalardan menimcha shuni deb o'ylayman, eng kattasidan. Va albatta qarang, mana o'zingiz sohangizda mis sanoatida nimaga tijoratlashtirib, startaplar qilib bizda yurmayapti? Sizning fikringiz? Fikrimmi? Yo'q, boshqa ketsa bo'ladi. Ha. Chunki bu faoliyatni tarmoqlar o'zi aktiv bo'lgan holda o'zi amalga oshiryapti. O'zi mablag'lar o'zidan kelib chiqib, o'shaning uchun bilasiz, tarmoqlar juda ko'p, asosan katta tarmoqlar yangi texnologiyalarni внедрять qilish bo'yicha juda qiyin bo'ladi bu masala. Chunki bunga yillar kerak. Научное обоснование скере, undan keyin опытный промышленный процесслар керек. Hammasini o'tgandan keyin uni внедрять qilishga ehtimoli bor. Tayyor ishlamalar bor, mana biz klasterni men ko'rdim. Juda katta zona ajratilgan, u kishilarning bor yo'g'i 12 ta loyiha. Bor yo'g'i ito produkt zdobavlenish stoimosti. Asosiy maqsadimiz shu bilan drayerlarimizdan biri bu mis sanoati bo'lish kerak. Nimaga? Oldin mis 9 sotilgan, hozir produktni ishlab chiqarish. Muammo nimada demoqchiman? Nimaga transfer yoki investorlar kelib qolmayapti? Nimani ulushchini yoki nima berish kerakki, ular kelish uchun degan savol. Shu tijoratlashtirish bilan anaqani yurg'izish uchun standartlarni umuman mis sanoatida produkt davomini stoimosti ishlab chiqarish uchun. Hatto o'sha misdan ishlab chiqariladigan mahsulotlarni anaqasini ko'paytirish uchun nomenklatura. Standartlar ko'paytirish. Faktor много. Juda ko'p narsalarga aniqligimiz. Yo'q, men nima deyotganim, men taklifingizni olaman. Nima berasiz taklif shuni jadallashtirish uchun. Byurokratiya tizimini optimallashtirish. Yo'q, konkretika, mana konkretika aytaymi, mana ma'lumotda ma'lum punkti, ma'lumotda ma'lum so'zi bilan men bilaman. Hozir mana agar klasterda joy oladigan bo'lsa, yerni tekinga berar ekan, boshqa keyin 3 oyda bitta de pulini to'lab bermaydi. 3 oyda misli pulni to'lab. Ligotalari ko'p, transportda agar eksport qiladigan bo'lsa 50% ni to'lab berar ekan davlat. Yana nima qilib berish kerak yoki nima sus degan ma'noda aytaman. Misol tariqasida agar tarmoq внедрение qilinadigan bo'lsa, напрямую SP korxona ochish korxonalar orasida misol AGMK bo'ladim, NGMK bo'ladim, o'sha chet el korxonasida konkretno chiqaradigan produktsiya bir firma bo'ladigan bo'lsa, o'sha ikkalasi совместно предприятие qilgan holda
естественно, yer maydon ajratilib, hokimiyat tomonidan biz vazifalarimizni asosida o'sha joyda совместно предприятие tashkil etib, chunki klaster bu добыча до готовой продукции деген ma'noni bildiradi. O'shaning uchun dalnejshem мировой рынок chiqishga ham on so'roq bo'ladi, spesifikatsiyalab qiladigan bo'lsa. И продукцию будет уже целенаправленно идти туда, куда необходимо. Чуки, можно всякое сделать из меди, можно телефон сделать из меди, вот, сделать. Но будет ли он продаваться и актуально, это вот, вот этот вопрос. Поэтому Хархал Нарсас Чхаршму Кумбустан, леки Керему, Керемасму Дыган Солод Доволад, Ушанчунам, rivojlanishini bir to'xtatishga anaqasi bo'ladi. Chunki misdan unaqa ko'p darajada mahsulot olinmaydi. Asosiy olingan mahsulot misdan bu kabelni produktsiyada ishlatiladi. Chunki uni elektroprovodnosti boshqa materiallarga nisbatan kuchliroq bo'ladi. I teploprovodnosti ham shu xususiyatga ega. O'shaning uchun ham hamma joyda ishlatilavermaydi. Nomenklaturasi ham ko'p emas. Misni produktsiyasi chiqarish bo'yicha. Bor, yana bittadan. Bizani keyin mana qarang, yo'nalishimizda transfer bor, texnologiya transferi. Shuni mexanizmlarini aytib berdik, qonunda sanab o'tilgan mexanizmlar. Chuqur bilmayman-ku, taxmin qilishim mumkin, transfer texnologiya boshqa chet el davlatlarida mavjud bo'lgan texnologiyalarni O'zbekistonni hududida migrat qilish maqsadida transfer qilinadi. Tayyor bo'lgan hozir bitta savol beraman, mana mis sanoatida bu taklifingiz bormi texnologiyalar transferi bo'yicha? Mis sanoatida tayyor bir gaplashgan produkt qilganinglar bir transfer bo'yicha va transfer bo'yicha tayyori bor, o'zingizdan xabar 3D texnologiya, 3D pechatlangan bo'yicha u nafaqat o'sha zubni protez boshqa uni mis sanoatida ham ishlatish mumkin i также покрытие bo'yicha o'sha narsalar и проработка qiladigan bo'lsa o'sha именно xaridori bob mahsulotni transfer qilish, конечно, yaxshi bo'lardi boshqalarga nisbatan, ani как показать. Он чун рахмат. Ай, рахмат, мужа. Так. Ай, хочаqimizni Jizzaxga harakat qilamiz o'lishga. Mustafa deb yozamiz. Ha? Mustafa deb yozamiz. Surat chertamisiz? Yaqinda kirtamiz aka. Tak, surat kamerangizni yoqasiz, i ovozingizni mikrofonni yoqib qo'ying. Shut deganmi o'zi? Assalomu alaykum. Ha, va alaykum assalom, surat. Tak, siz ikki tanlovda ishtirok etdingiz. Jizzax viloyatini boshqarmasida yetakchi ishlab kelyapsiz, yaqindan-da 20 apreldan beri ishlayapsiz. Xo'p, mana shu aprel, may, muddatda nima ish qildingiz? I nimaga innovatsion ishlamalarni tijoratlashtirish va texnologiyalar boshqarmasiga nomzodingizni beryapsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Indira aka, yaxshimisiz? Olganda yaxshi. İki ay davomida shu infratuzilmani rivojlantirish bo'yicha faoliyatni amalga oshirdik. Bu doirada mana texnopark qurilishi bo'yicha viloyat hokimining qarorlari chiqarilishi, o'sha yagona buyurtmachi tashkilotlarni bilan faoliyatni amalga oshirdik. Shuningdek, hozirgi kunda Jizzax viloyatida innovatsion o'quv ishlab chiqarish texnoparki qurilishi bo'yicha ishlarni tashkil etish bo'yicha shu muzokaralar olib borilmoqda. Bunga boshqarma boshlig'i va hokimiyat bilan o'rtada bog'lovchi vazifani bajaryapmiz. Bunda shu innovatsion ishlab chiqarish texnoparkini joyini aniqlash va dastlabki ishlarni amalga oshirish ishlarini shu ikki oy ichida amalga oshirdik va qo'shimcha shu boshqarmaga kelgan topshiriqlarni bajarib kelmoqda. Rejalar bor. Bu texnopark qurilishi boshlanmadi. Yo'q, hozir UX ga pul tushib berildi, endi loyihalash jarayoni boshlangan.
6 ay vaqt o'tib ketdi, bu hali loyiha tayyorlanmas. Sizlarcha bu topshiriq bajarilmaydi 100%. Yo'q, loyihasi tayyor, uni tenderga qo'yish jarayonida. Mana ikka ko'ra tenderga qo'yib, yakuniga g'olib bo'lgan deb chiqamiz. Xo'p, yildi yakuniga qarab texnoparkni biz qurib, bitkizib, holatini to'liq qo'yishimiz kerak jihozlar. Shunday. 6 oyda ishlasa hali hujjat tayyorlanmagan, qurilish 6 oyda tayyorlanadi. Yo'q, hujjatlar hammasi tayyor turibdi, qonunchilikka ko'ra ishlar amalga oshirilishi kerak ekan, shu tenderga etapni o'tish kerak. Shu masalasi. Ketidan yugurmasanglar bo'lmaydi-da, tushunasizlarmi? Bu hozir men bilib turibman, sizlardan независимый faktor hokimiyatga tegishli, unga tegishli, UX'ga tegishli, lekin uni har kuni borib, ustida o'tirib, agar bo'lmasanglar, boshqa iloj bo'lmaydi. Bu 100% qurilishcha bino. Bugun boshlayman deganingizda ham dekabrga bitirish juda qiyin. Unda. Siz nima takliflaringiz bor, Surat? Mana Surat hozir ishlayapsiz-da, tijorat, shu infrastruktura bo'yicha, boshqa struktura bo'yicha. Mana Jizzaxda o'zi nima mana nima qilish kerak shu innovatsion faoliyat bo'limini rivojlantirish uchun hatto bu. Do'stlik tumanida mana innovatsion tumanda siz hozir. Nima taklif berasiz Surat? Takliflarimiz shu hududni rivojlantirish uchun loyihachilarni aniqlash kerak yoki o'sha avvalo shu innovatsion soha bilan yoki innovatsion faoliyat bilan shug'ullanuvchi shaxslarni aniq belgilab olishimiz kerak. Bunday shaxslarni misol sifatida masalan innovatsion vazirlik tomonidan moliyalashtiriladigan yoki mana bu ilmiy ishlarni amalga oshiruvchi doktorantlar bor. Doktorantlarni qilayotgan ilmiy ishlarini bevosita o'sha hududda innovatsion hududga bog'lab o'sha yerda abrobatsiyasini olib borish kerak. Ilmiy ish qiladigan odam har doim yangi ish qilishga harakat qilinadi. O'sha ilmiy ishni mazmuni mana PhD yo'qlashni mazmuni ilm fanga yangilik kiritish. Bu sohada masalan ijtimoiy sohada o'sha o'ylaydigan bo'lsak, hududdagi ijtimoiy infratuzilmani rivojlantirishga yoki mana bu tabiiy fanlar yo'nalishida yoki texnik fanlar yo'nalishida biron-bir loyiha qilishga qilish kerak. Tijoratlashtirishning hech xili bor? Nechta usuli bor? Tijoratlashtirish vazirlik tomonidan shaxsiy nechta xil usuli bor? Usuli. Usulini aniq bilmayman. Bo'ldi, rahmat. Savol bormi? Yo'q. Rahmat, Surat. Mayli, xotin. Hozir keyingisini. Bu ili tutdu. Bitti sen bacana. Javobek. Innovatsiya ishlamalarini tijoratlashtirish va texnologiyalarni tasdiqlash boshqarmasi yetakchi mutaxassis lavozimiga nomzodingizni bergansiz. Vazirlikda anchadan beri ishlaysiz-da, 2020 yildan beri ishlaysiz, hozirgi lavozimingizda 3 may 2021 yildan beri ishlaysiz. O'sha intellektual mulk obyektlarini foydalanish va tatbiq etish bo'limida. Shu ish mobaynida faoliyatingizda nima ishlar o'zingiz amalga oshirib, ayni o'zingizning takliflaringiz bo'lganmi yoki qanaqadir inisiativa bilan chiqqanmisiz, tashabbus bilan shundan gapirib o'tsangiz. Intellektual mulk obyektlarini tatbiq etish bo'limida shu 2021 yil 3 maydan beri faoliyat olib boramiz. Demak, bu faoliyatimiz davomida biz olimlar tomonidan yaratilgan hamda ixtiro qilingan, patent olingan yoki sanoat namunasi sifatida olingan loyihalarni tijoratlashtirishga yoki tijoratlashtirishga yetkazishga bo'lgan jarayonda ularga amaliy yordam berganmiz. Demak, xorijda o'sha intellektual mulk obyektlarini xorijda ro'yxatdan o'tkazish bo'yicha ular bilan ishlaganmiz. Bir nechta patentlarni o'sha xorijda ro'yxatdan o'tkazganmiz. Keyin mana bir nechta seminar treninglar o'tkazganmiz faoliyatimiz davomida viloyatlarda, hududiy universitetlarda.
o'sha intellektual mulk obyektlarini tatbiq etish bo'yicha davra suhbatlari amaliy ishlar olib borganmiz. O'zingiz tashabbussiz bilan bu narsani qaror etganmiz. O'zimiz o'zimni tashabbusim bilan mana shu xorijda patentlashni protsessini tezlashtirish bo'yicha bizda ozgina xorijda patentlash bo'yicha muammo bo'lgan. Shuni protsessini tezlashtirish maqsadida o'sha ichki byuro yoki ichki nizom ishlab chiqish bo'yicha bo'lim boshlig'i bilan birga o'sha narsani hozir harakat qilamiz. Tijoratlashtirish necha xil turi bor? Tijoratlashtirishda 3 xil turi bor. Demak, birinchisi korxona ochib tijoratlashtirish, ikkinchisi to'g'ri shartnoma tuzib tijoratlashtirish, keyingisi litsenziyadan shartnoma tuzish orqali tijorat. Mana patentlarda mukofotlash bor. 2018 yil 3855 qarori chiqqan 14 yildan 1 oktyabrdan shu paytgacha aytolasizmi necha pullik mukofot pullari berilgan? Buni biz yaqinda aprel oyida oxirgi ma'lumotlarni oldik. O'sha Fanlar akademiyasi oliy ta'lim muassasalari, shuningdek ilmiy tadqiqot muassasalari tomonidan 2018 yildan beri 456 million so'm pul o'tkazib berilgan. O'sha patent mualliflarini bir martalik rag'batlantirish bo'yicha. 10% bor edi-ku. Nechta shunaqa ma'lumot bor? Patent 10 barobar. O'sha aytdim shunday. 10 barobar soni nechta? Ba'zi hisoblashdi. Nechta patent o'tgan? 2021 yildan nechta patentga mukofot berildi to'g'risida? Soni. 2021 yilda 200 dan oshiq patent mualliflariga 10 barobar miqdorida, ba'zi hisoblashda 10 barobar miqdorida to'lab berilgan. Normativ huquqiy hujjatlar biror bir kamchilik bo'lmasmi? Nima kerak buni yaxshilash? Soha. Patent sohasi. Nima taklif? Normativlar bo'lmasmi? Qanday prezident qarorimi, prezident yana bu vazirlik qarorimi, yo'l-yo'l biror bir hujjat chiqarish kerak. Hozir asosiy foydalanayotgan hujjatlar. Biz ilmiy ishlanmalarni tijoratlashtirish bo'yicha, demak, o'tgan yil 2021 yil iyul oyida o'sha vazirlikning ichki byurosi bo'yicha hozir ilmiy ishlanmalarni tijoratlash bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Shuningdek, mana hozirgi kunda jarayonda ketyapti. Bu narsa Vazirlar Mahkamasiga kiritiladi. Tijoratlashtirish va tijoratlashtirishga yetkazish loyihalarini, transfer texnologiyalarini o'sha nima deydi? Qonun loyihasi sifatida kiritilgan tez orada bu qaror qanaqa bo'lishi bor. Nima hozir xabar berayotgan narsaga bo'lishi qanday? Ilmiy ishlar tijoratlashtirish va tijoratlashishga tayyorlash loyihalarini nima deydi amalga oshirishda qiyinchilik nima konkretni asos me'yoriy hujjat ishlab chiqilmagan respublika doirasida vazirlikning ichki buyrug'i ishlab chiqilgan lekin qaror yoki farmoyishda bu narsa keltirib o'tilmagan mana bu adliya vazirligi 34 qabul qilgan34 bo'yicha demak respublikada ro'yxatdan o'tkazilgan ishlanmalarni xorijda patentlash ularni xorijda ro'yxatdan o'tkazish bo'yicha qabul qilingan. Mana texnologiyalar transferi bo'yicha nima taklif bera olasiz? Nima amalga oshirasiz? Texnologiyalar transferini ochib boshqarmanikini hozirgacha aytaman. Mana texnologiyalar transferi bo'yicha biz 2021 yilda, demak, boshqarma bilan birgalikda mana Novel Asia'ni amalga oshirdik. Keyin ana Biotech o'sha rakas saraton kasalligini oldindan eng dastlabki bosqichda aniqlash amalga oshirish bo'yicha Serbiyani texnologiyasini Kanadani texnologiyasini olib kirish bo'yicha o'tgan amalga oshirdik. Bu yil birinchi yarim yillikda o'sha
ikkita loyiha Rossiyada ishlab chiqarilayotgan serabiton loyihasini o'zlashtirib, Navoiy viloyatida joriy qilish bo'yicha, keyin ikkinchisi mana Koreya texnologiyasi asosida Sirdaryo viloyatida o'sha yangi usulda, ya'ni osib qulupnaydi, osib havoda ich bo'yicha texnologiyalar transferini amalga oshirdi. Yangi qulupnay. Savolim bormi? Rahmat. Keyingi chaqiriq qilsangiz. Oxirgisida tamom. Bu yetakchi mutaxassisligi. Yo'q, отделдан он. Так, келя. Центование работа. Фир коммерция дерти. Цифровые станчи. Келя. Так, абос. Siz vazirlikda 7 may 21 yildan beri уже 1 oy bo'pti ishlamoq qilamizga. Qisqacha shu faoliyatingizda nimalarga erishdingiz, nima ish qildingiz, tashabbus bilan chiqqan ishlaringiz bo'ldimi? Qanaqa takliflar bo'lsa aytsangiz. Hozir birinchi marta vazir kelgan paytda moliya ekspertiza do'stona ishlaymiz. Birinchi marta moliya ekspertiza bo'lganda qaysi Excel ishlash kerak, biz kelib turdi Word'ga, hammasini Excel'da o'tkazib, mana bu yaxshilab shuna qildik. Hozir jarayonni ancha o'ziga qo'ygan, mana yaxshi. Axir siz taklifingiz nima? Siz jarayonni, jarayonni olimlar bilan ishlashlar, tajovuzlashtirish, ilmiy loyihalarni hammasini finansiya ekspertiza qilasizlar. Kamchilik nimada va buni bartaraf etish taklifi bor? Eng asosiy kamchilik cho'zilishda. Chunki loyihachilar ro'yxat topshirganda hayotga tikcha kirgan davr ancha ba'zi bir yilam cho'zilib ketadi. Bu ancha kamchilik, katta kamchilik. Chunki bu topshirgan paytdagi jihoz masalan 100 million bo'lsa, bugungi kunga bu 200 million bo'lsa, shuni hisobi qancha summa byudjetga zarar bo'ldi. Mana taklifim shu jarayonni tezlashtirish kerak. Shu jarayon qanaqadir mexanizm bu boshidan loyihani texnik ekspertiza qilgan paytda yaxshilab tekshirish kerak, chunki faqat bizga bu boshqalarga bog'liq emas-da u. Birinchi etaplarda yaxshi tezlashtirish kerak etapa. Ko'rishni tezlashtirish kerak. Texnik ekspertizada bo'lib detallarni ko'rib, keyin o'sha yerda o'zi agar o'xshamaydigan bo'lsa, o'sha yerda to'g'rilash. Shunday, keyin bizga kelganda to'xtab qoladi, masalan, kamchilik chiqqanda sal vaqt cho'ziladi, va shuning hisobiga tamom bo'ladi. Boshqa narsa yaxshi. Tijoratlash loyihalarini finansiya ekspertizasi bilan kamchilik bor, nima taklif berasiz, shunda yaxshilash uchun. Uni yaxshilash Yo, nima kamchiligi bor yo bo'lsa, asosiy nimaga ahamiyat bering? Finansiya ekspertizasida. Endi uni natijasiga qanday e'tibor berish kerak? Tijoratchilikka natijasini uni e'tibor berish kerak. Nima u ekspertiza jarayoniga deb so'rayapti. Ekspertiza jarayoniga ekspertiza hujjatlarining finansiyaviy asoslari, nima bo'lmoqchi, nimaga mos, qanaqa bo'lmoqchi? Shuningdek, ko'rsatib foydadan chiqadimi? Natijasiga qarab bu yo'lni ekspertizani nima qilish kerak demoqchi. Xuddi shunday. Endi natija bermaydigan, foyda ko'rmaydigan loyiha bo'lsa, keyin misol uchun menimcha to'g'ri bo'lardi agar bir finansiy problema tomonidan bir trening tashkil qilsanglar shu loyihachilarga. Chunki finansiya ekspertizada juda katta muammolar bor ular tomonidan. Ularga tushuntirasiz boshqa shu ham menimcha ertaga faoliyatingizga to'g'ri kerak bo'ladi. Agar shuni loyihachilarni chaqirib tijoratlashtirishmi bu chinda bu amaliy loyiha, innovatsion loyiha, fundamental loyiha hammasi baribir rasxod olish bilan bog'liqda hammasi. Anaqasi bir suchi. Shu vaqt shu boshqarmasiga o'tsam, shu moliya nimasini sal yaxshilash harakat qilib, yordam beradi sizga. Transfer qilishga qanaqa cheklovlar bor? Qanaqa loyihalar masalan transfer O'zbekistonga yoki umuman transfer qilishga ruxsat berilmaydi qonunchilikda. Qonunchilikda qanaqa loyihalarga o'tayotgan boshqarmangizni asosiy nima shu transfer hozir bu yerda endi bu bitta tanlov berilganda o'tganlarni ko'rib chiqamiz hozir bu tanlov o'tmaganda ko'rib chiqdi asosiy transfer O'zbekiston ekologiyasiga O'zbekiston qonunchiligiga umuman O'zbekistonga qarshi bo'lgan texnologiyalarni transfer taqiqlanadi ya'ni O'zbekiston manfaatida bo'lmagan texnologiyalarni transfer qilish uni olib kirish ekologik jihatdan tibbiy boshqa har xil tabiiy jihatdan tibbiyot jihatdan shu anaqasi qilinadi. Mana savolim yo'q.
Word diye girdiğin gene ekran sağlıyor. Excel'de ben başkışlarında dasturi ana katayım. Da, taklif dasturi. Şu an bu zilayla sohbeti bana bu. Yerde yani bitti kılızken de ulayım online kılızsa bu şartta sırada kabul kılmasın de hata olsun. Bunlar da şimdi siksel bir kursiyiz bu. Başka şu an kısa tamam siz. Bir de çıkardığım için bu orta yansı yiyiz. Online. Rekala. Yani bu orta Başak şim komanda. Mıraz komanda. Mıraz yok hazır. Mağlur sohbetimizi tügedi. Rahmet sizge. Koçakon. Selamun aleyküm. Katta rahmet komisyazaları. Rahmet. Sağ ol eyle.